Mendan nima qolar? Ikki misra she'r, ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq. Men ketsam yomondan yiroq bo'l, ohu, chunki sen chiroyli, ko'rkli bir juvon. Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'laru, yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turgandek ogoh, Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq. Uyda yotibman-u, sezib turibman, ko'kda kelayotir qushlar qaytishib, qayinlar yog'dirib qanotlaridan xasta shoiriga vido aytishib. Bor, meni uchun ham ularga qo'l qoq, Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq.